Milyon mərtə yaşayan müşük. Sanoyoku, Yaponiya. Tərcümədə Güneş. Bir müşük var idi milyon mərtə yaşayan. Milyon ölüm sonra yana qalğan u aman. Yolvaz kabi yolluq, özü xo'p salopatlik. Milyon kishi ich ağrıtqan onunğa dərtlik. Milyon kishi u ölgende tökkan ko'z yeshin. Yaş chiqmagan ammo hech chog' uning ko'zidan. Beqib oldi bir qitim bir podshoh uni. Ammo uning u shoh bilan xo'shi yo'q edi. To'li urush ochati shoh yil bo'yi tinmay, janggohga ip chiqatdi uni ayrimay. Bir kun nagah ozmi bir o'q tagdi mushukka. Jon uzdi, bas, chorasizg'u har jon o'limga. Qaynagan shu janggoh ara yig'lar edi shoh. Elib qo'lga uni ig'ir chekatdi Shu ish bilan urishdinmi yong'ochqa royi. Qaytdi, bo'ldi xilvat nishin anga saroyi. Ko'mdi uni bir yer tepib chorbog' ichidan. Amdi bayon uningki yana bir jinidan. Yana bir rat baqqan edi uni bir g'avvos. Idi ammo g'avvosni u zinhor xolamas. G'avvos uni sayohatga billa opirib, dengiz portlar ara har yon yuratdi kezib. Bir kun suvga tushib ketdi mushuk kemidan. To'r tashlaban g'avvos uni suzdi-yu tezdin. Su uzalmas idi ammo mushuk nihoyat. O'ldi, suvga tushgan mushuk bo'ldi haqiqat. O'llongidek mich-mich idi besib bag'rig'a. Qattiq yig'lar idi g'avvos ichinib anga. Keyin yiroq bir yerdagi bir portqa bordi. Mushukning bir jinimi ham shu yerda qoldi. Yana bir rat serik o'makda bir sehrigar. Baxti uni uch bo'simi o'makka ugar. Har kun uni ko'ndirib bir sanduq silib, har bilan ikki parcha qilatdi kesib. Ondan yana chiqqanda u ichidan sap-saq, ko'rurmanlar uzmay olqish beratdi qaynoq. Nagah bir kun sehrigar ehtiyotsizlikdan ikki parcha qilib tashladi uni rostdan. Ikki qo'llab ilib ondan uni avaylab, nadomat deb shu joyida ketdi u yig'lab. Ama amda qayt chavak chalmadi hech kim. Bu ushtum tut voqeadan sayno bo'ldi jim. Keyin o'zi o'mak uyning kayniga o'tib, astag'ana qo'ydi uni bir yerga ko'mib. Yana bir rat tushdi u bir o'g'ri qo'liga. Yoqmas edi ammo o'g'ri uning tavig'a. Elib o'g'ri uni billa har kun uxlamay, timsiqlaydi har tarafni mushukdek tinmay. O'g'irliqqa topar idi itba o'ylani, uni itqa yemchuk qilar idi ba'ayni. It uningga qavg'ucha bo'ladi kirib, ambar tag'or ichib qo'lga chiqqanni elib. Bir kun bir it uni tishlab qo'ydi o'ltirib, qoldi o'g'ri yig'lagancha uni ko'tarib. Bir qo'lida o'g'irlagan olmos turadi. Qarang'u ko'chada o'zi tanho mang'atdi. Qaytdi oxir uyga, kichik beg'iga kirib,
ko'mib qo'ydi uni aplik bir yana tepib. Yana bir rat baқты uni yolg'iz bir mo'may. O'tdi yana u mo'mayni ko'ngli xolamay. Mo'may har kun ko'tiribli yuratdi uni. Tanholikda ovunchiqi bilatdi uni. O'ltiratdi derazadan qarab teshig'a. Puti uning yostiq edi mushuk beshig'a. Uxlab mugdab yursimu u qachon qarasa. Tamosiz bu mo'may undan bo'lmaydi xafa. Shundaq yashab oxir umu qeridi, o'ldi. Yig'lab bir kun mo'maymu ko'p parishon bo'ldi. Mushuk qo'lda kelmas edi uning qo'yg'usi. Men qerig'a amdi kimmo hamroh bo'lg'usi. Na amal deb sabr tilab yana o'ziga ko'mdi uni beg'ida bir daraxt tuviga. Yana bir rat uni baxti kichik bir qizchaq. Yoqtirmaydi u yanala qizchaqni biroq. Yili o'ynar edi qizchaq uni hapashlab, yili billi yotar edi chingla bag'ashlab. Yig'lig'anda sirtmas edi o'zi ko'zini, dumbisiga uning yoqar edi yuzini. Bir kun qizchaq uni hapashlab turganda, osma beg'i chigilib betuyuq anda. Bo'ynidilla bo'g'ib qo'ydi uni o'ltirib. Bir kun yig'lab chiqdi qizchaq uni ko'tarib. Yumrong'ini mushkiga ichi og'rishi, yana turib bu o'limga chora bo'lmishi. Elib kirib oxiri yana uni beg'iga ko'mib qo'ydi qeri bir tub daraxt yinaga. Halbuki bu o'limlarga parvosiz mushuk, hayotida hech bir armon g'avg'osiz mushuk. Keyin bir rat yurdi erkin, igisiz yava. Xushal edi o'ziga ham amraq shunchalar. Tunji qitim o'z oldiga yashagan bo'lg'ach, kunlarida ich-ichidan tapatdi quvonch. Asli dilla edi yo'lvosdek salobatda, amdi go'zal ko'rinatdi bu qiyofatda. Amraq edi anga mushuk xon qizlar jimi. O'zlariga talab qilib izdaydi uni. Har kelishda turli to'la izzatlar bilan, gohi choshqon, gohi beliqdak ne'matlar bilan. Ba'zan qimmat sovg'atlarni sunib qolatdi. Xushomat qilib ba'zilari kelib yalaydi. Buncha tutum kutumlardan topsimi hurmat, o'ylamaydi ammo u bu ishlarni faqat. Hech birsini o'zichilik yaxshi ko'rmaydi. O'ziga ham hech kimni loyiq bilmaydi. Daydi faqat bo'lolmaydi hech kim manchilik. Million umr ko'ralmaydi men ko'rganchilik. Bir oq mushuk bor ediki, chiroyliqqina. Hech qachon bir qarab solmas uningga amma. O'zi izdab oq mushukni borar edi u. Daydi, men 1 million marta yashagan jumu. Shundaqmi? Deb parvosizda berganda javob, sal ochiqi kep qilatdi uningga qarab. Ko'zida yo'q edi chunki hech kim o'zidek, boshqalar ham uning uchun edi paypidak. Qayta bordi ikkinchi ham 3-chi kuni, yana uning qishig'a bir javob olg'ili. Dedi, texi bir qitimliq bu hayotda siz shunimi yashab tugutib bo'lolmadingiz? Shundaqmi? Deb parvosizlik qo'ydi oq mushuk. Boshqa gap so'z qilg'isumu yo'q takla tuzuk. Keyin bir kun oq mushukni qaytadan tepib,
ko'z oldida pirqirg'ach uch mo'lloq etib, dedi serik o'makda turganman ilgari, royi undan boshqa bir so'z kutmakda edi. Shundaqmi? deb qo'ydi faqat oq mushuk yana. U o'tmoqchi bo'lib amdi boshqa bir so'zga. Men degan 1 million marta debla to'xtadi. Ondan yelingandek bir ohangda so'radi. Yeningizda ep qolsangiz bo'larmi meni? Ma'qul, dedi oq mushukmu bo'lgandek rozi. Shundaq qilib ikkaylan billa turib qoldi. Bag'on siri ijillishib ham ko'nib qoldi. Bir munchini oslonladi keyin oq mushuk. Oslonlari bir-biridan umoq ham suzuk. Yurmaydi u amdilikda maqtab o'zini, million qitim yashagan deb lap qip so'zini. Suyinatda oq mushuk ham oslonlaridan yaxshi ko'rar edi hatto bakrak o'zidan. Kunlar o'tib oslonlarmi cho'ng bo'p qilishdi. Asta-asta ularni tashlab ketishdi. Qarang, bizni totgan ekan balalarimiz. Qaloqlari, yurishlari xuddi o'zimiz. Deydi mushuk oslonlarga kelib mastiki. Ha-a, deydi oq mushukmu his qilg'ach shuni. Chiqib pat-pat xo'rildigan ovoz kelidan. Mo'mayladek bilinatdi o'zimi birdan. Amdi mushuk bo'p qolganda bakmi muloyim. Tilaydi deb amdi o'tsam uningla doim. Bir kun yetib oq mushuk jim uning yenida. Midir sidirdin qoldi shundoq tuyuqsizla. Tunji qitim mushuk hasrat bilan yig'ladi. Yig'lab tongni tunga, tunni tongga uvladi. Million hassi qaynab chiqdi uning yig'lishi. Kunlar o'tsa dilni tutmas azob tilg'ishi. Shundoq qilib bir necha vaqt o'tdi kaynidan. Bir kun tushda umi pastlab qoldi yig'idan. Shundoq qilib oq mushukning yeniga asta tiniq to'xtadi jimjit uningdek go'yo. Shuncha yashab, shuncha o'lgan edi u amdi. O'ldi, qayta tiriklikdan sado kelmadi.